Xo'p, akalar, kanalga qo'shib ulgurmagan, 2021-yil, 72 ming yurgan, краска lari top toza, 13 balon, mashina faqat benzinda yurgan, ichlari полный кожа qilib qo'yilgan, video registratorlari, barlariga установка qilib qo'yilgan. 5700 bo'lsa beraveramiz. Bu yerda yana bitta kanalga qo'shib ulgurmagan, 2024, 22 ming yurgan, metan gazga установка bo'lgan, orqa oynalar тонировка qilib qo'yilgan, ichlari чехол, pulliklar solib qo'yilgan. 6900 bo'lsa beraveramiz. Bu yerda 2020-yil, 150 ming yurgan, ikkita joyda пятно si bor, 13 balon, metan gaz, чехол, pulliklar solib qo'yilgan. 5300 bo'lsa beraveramiz. Yana bitta kanalga qo'shib ulgurmagan, 2024, 51 ming yurgan, краска si top toza, чехол, linoleum, потолок larga обшивка qilib qo'yilgan, metan gazlari bilan sizlarga 6700 bo'lsa beraveramiz. Bu yerda 2020-yil, metan gazlari bor, 95 ming yurgan, краска si top toza. Bu mashinani yushlari o'zimga rosa yoqdi. Подножка larga установка qilib qo'yilgan. Bir qo'l haydalgan bu mashina, 13 balon, metan gazlarga установка bo'lgan. 5700 bo'lsa beraveramiz. Bu yerda 2022-yil, ichlari полный кожа bo'lgan, elegant diska balon, balonlar yumshoq balon, orqa polsferalar qoraytirib qo'yilgan, metan gaz, ichlariga kolonka, усилитель, hop, bufelgacha установка qilib qo'yilgan. 5800 bo'lsa beraveramiz. Bu yerda 2024-yil, 52 ming yurgan, краска si toza, qaymoq rang, 6650 bo'lsa beraveramiz. 2023-yil, 13 balon, чехол, linoleum, полик solib qo'yilgan, 6400 bo'lsa beraveramiz. 23-imizda ham краска si toza. Xo'p, akalar, kelaverasizlar. Qaysi bir mashinamiz yoqqan bo'lsa, kelaverasizlar. Bozorni bemalol ko'rib, bozordan, xudo xohlasa, ancha arzon qilib beramiz.